O'z hakkiroz kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan qanday qilib YouTube'da video yuklashni o'rganamiz. Birinchi bo'lib Google browser'ga kiramiz. Siz xohlagan browseringizdan kirishingiz mumkin. Xo'p, mana YouTube'ga kiramiz. Mana har xil videolar chiqib keldi. Masalan, mana shu yerdan tanlaymiz. Xohlagan masalan, mana shu videoni yuklamoqchimiz. Bunun için üstüge bir basamız. Mana video açkenden son. Mana tip hasta bunun silkesi buladı. Uşa silkesini copyright kılamız. Ve televizör digen programma var. Uşa programmaga kiramız. Mana kirgandan keyin menyuda skacha dilya dobavetni bosamiz. Keyin kopya qilgan zelkani bu yerga tashlaymiz. Va kutamiz. O'sha video chiqib keldi. Keyin skacha atib bosamiz va bu yerdan HD formatda qilsak HD formatda 480 da qilsak 480 da oladi. Sagan tanlaymiz. O'zi skachat qiladi. Bu programmani bizni UzHackerUz kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Kanal silkasini videoning tagida qoldiraman. E'tiboringiz uchun rahmat.